Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Xudo xohlasa, mana keyingi ishlarimizni ham yetkazib oldik. Uchta ishi uchta rom qilganmiz. Коричневый цвет da. Ishlarimiz 08 MDF da bo'lgan. High-tech fasonda. Gullari jigarrangga bo'yab berganmiz. Коричневый цвет da. Zamonlari uchtadan oshiq mashinalari bor. Oynalarimiz oq еврейка. Eshigimiz taylari полный gulli bo'lgan, tepalari oddiy, полный. Hammasi germetiklangan. Karnizlari наличный lariga gul o'dirmadik. Egalarini xohishi istaklariga binoan. Kesaklarimiz 10 santimetrli yog'ochdan bo'lgan. Bu romlarini oynalari полный oq, oddiy. Hammasiniki germetiklangan. Romlarimiz ko'rinishlari, bu orqadan ko'rinishi. Ikkitadan oshig'i bor. Mana заговорка lari ham, xudo xohlasa, chiroyligidan qo'yib berganmiz. O'rtadan bitta ochiladi. Ichki ko'rinishlari, xudo xohlasa, bekami ko'z bo'lgan. Oynalarimiz ham mana yeri germetiklangan. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdan nomerlar qo'yib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Bularni 700 ming so'mdan qilib berganmiz kvadratini. Xudo xohlasa, chiroyli qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor. Vodiy bo'ylab o'rnatib beramiz. Kelishib olsak, O'zbekiston bo'ylab Voha, Toshkent tomonlarga ham o'rnatib bera olamiz kelishuv asosida. Bundan tashqari fasonlarimiz, narxlarimiz har xil, ko'p. Telegramimiz hammasidan bor, Instagram. Aloqaga chiqsanglar, 77 kodi bilan 224 50 24. Batafsil.